Bugun siz bilan Montana va Oregon shtatlariga virtual sayohat qilamiz. Montana ahli bizmiz haqiqiy Amerika deydi. Tekisliklari va tog'lari bilan tanilgan, Kanada bilan chegarada 1 milliondan oshiq odam yashaydi. Oregon esa o'zini innovatsion hudud deb hisoblaydi. Tinch okeani bo'yida joylashgan, 4 milliondan ortiq aholisi bor. U ham Montana singari o'zining tabiiy go'zalligi bilan faxrlanadi. Thank you.
Dasturimizni shu yerda yakunlaymiz. Eslatib o'taman, kundalik yangiliklar, Markaziy Osiyo, O'zbekiston, Amerika, xalqaro hayot, bularni biz saytimiz va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda yoritib boramiz. Tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik va xushxabarlar tilab qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.